Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga, kunlaringiz xayrli o'tsin, barakotli o'tsin. Bugun ishlarni boshlab oldik, ya'ni o'sha kechagi traversni ishlarini davom ettirmoqdamiz. Xudo xohlasa, облицовка lar ko'pchiliklar "Aka, блек панно qiling" degan akalarimizga, xudo xohlasa, boshlaverdik. U oldin moddasidan блек панно qilib tashlaymiz. Farlar qiluvdik oldingi safar, endi metallga joylari qiluvdi. Xudo xohlasa, bularni ham блек qop qora qilib beramiz, inshaalloh. Travers yigitlar sochib tashlayapti. Bitta ikkita narsa ko'rsataymi, aka? Mana shu moshina minsangiz, 100% shu mashinani shu metrda qilish обязательно shart. E'tibor qiling, mana shu qarab turing, mana qo'lim ko'rdingizmi? Вообще dabdala, полный full paketi shu madrasa olib qo'yganmiz. Judayam shekillari ko'p ekan. Albatta, bularni spreylar bilan смазка lash shart, uzoq muddat xizmat qilish uchun. Hamda масла lar ham juda ko'p ekan. Масла larni ham qotirib, bitta qilib, потяжка lar qilib, o'sha o'ziga yarasha, ya'ni sifatli qilib xizmatlarni qilib beramiz, nasib bo'lsa. Xullas, mashinamizni boshlab oldik, hech qanaqa qiyinchiliklar yo'q ekan. Skameykalarni yechib tashlab, orqa o'sha обшивка lar yechib tashladi yigitlarimiz. Eng qiyin joylari mana barlarda bo'lishi mumkin, o'zi tushuntirib ketamiz, ya'ni panelda bo'lishi mumkin. O'zi bilasizlar, mashinani eng nozik qismi panel hisoblanadi. Xullas, hammani ishiga omad, bizga ham omad. Ishdan boshlab oldik, xudo xohlasa, sifatli qilib, chiroyli qilib xizmatlar qilib beramiz. Ikkita oldin orqa bamperdan tashqari mashinamiz full paketda shu madrasa bo'ladi. И oldin gabaritlar yonmas ekan, bularni yoqib beramiz, gabaritga yoqib beramiz, xudo xohlasa. Xullas, shunaqa sifatli shu madrasa xizmatlari kerak bo'lsa, olib kelinglar обязательно. Mana shu madrasani иномарка larda qilinadi, jim yurib, komfort yurish uchun иномарка da qilinadi. Hech qanaqa og'irlik sezilmaydi, hech qanaqa расход ko'paymaydi. O'sha shu madrasa haqida to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, kelsangiz yoki telefon qilsangiz, batafsil ma'lumot beramiz, inshaalloh, xudo xohlasa. Chunki bu mashinalar hamma yoq qilinib qo'ygan, komfortlar hammasi tayyor, faqat bitta shu madrasa qilish kerak, keyin maza qilib minish kerak. Shu madrasa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, akkurat sifat xizmatlar qilib beramiz.